Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, qadri baland qadrdonlarimiz. Mana bugun biz Qorasuv bozoridan ish bilan kelyotdik. Endi sizlarga bir rolik qilib qo'yay dedik. Mana televizorlar, smart televizorlar. Xullas, televizor magaziniga keldik. Egasidan ruxsat oldik. Hozir sekin televizorlar svet o'chib qoldi bozorda endi. Nas. Televizorlar prosta endi magazinga pakazga qo'yilgan bular. Skalatda ko'p deyishdi. Xullas, endi hozir narxlarni sizga so'raymizlar. Aka, qanchadan ekan bu televizorlar? Mana nechilik bu ekran? 65. 65 narx qanaqa? 360 ming. $60. Ha, $360 ha. Bu original lisensiya. Mhm. Juda katta ekan. Oho. Bu katta nimalarga qo'yiladi-da? 65 ta. 75 lik? Hali 32 deydi-ku, o'shani 75 ligida bu. Original 75. Hozir juda telefonga sig'dira olmayapmiz. O'ta katta. Bu pul qancha buni? $800. $800 ekan vatandoshlar. Endi sal misol xo'jaliklar bobidan ham ko'raylik. Bular qanchada? 32 ekran ekan, LED TV ekan. Bu prosta smart emas ekan. Qancha buni so'm? $70. $70 ekan. $70 vatandoshlar. Endi buni sharflar qancha? Bu ham shunaqa ekan, ha? Bu Misr zborka ekan, bu $100. Ha, bu $100 ha, Misr zborka ekan, $100 ekan. Endi bular asosan shu 32 ekran shaklar bular. Boshlan smart orzonlardan boshlab ketaveradi aka. Aha. Bu smartlar qanchadan? $77. $77. $87. Ha, $87. $92. $92. Mana kichkinachi. $55. $55. Original Skyward 12 voltdan ishlaydi. 12 voltga ishlaydigan original Skyward ishdi. 12 voltga ishlaydi. $50. Ha, avtobuslarga qo'ysa bo'ladi, ha? $50 beraymi? Ha, $55 ekan vatandoshlar. Bular ekran katta ekan da, mehmonxonalar, xo'jaliklar bobidan Samsunglar bormi ekan? Samsung. Ha, hammasi Samsung elchilar ekan. Ha, O'zbekistonda endi asosan Samsung nima qiladi? Samsunglar aka, hammasi yaxshi bo'lgan Samsung. Aha, mana bo'ldi, mana shular yana. Bular smart qancha dedingiz? Smartlar $87 ekan. Xullas $100, $70 ha, shu atrofida. Ey, yani o'rtacha yaxshi olaman desa $87 ekan. O'rtacha $87 ekan. Asha Android 18 parametr. Xullas smart TV Android ekan. Xullas yaxshi. Huzurlar o'ta. Endi hozir nimaga qo'yib bo'lgan ekan? Prosta pokazga. Skladda ko'p. Mana o'z beylarga mana tashlab tashlagan. Bas endi katta televizorlar narxi katta. $300, $400, $500, $800 bo'lgancha bor ekan, ha? Endi mana bular arzon. Mana $1000 ana. Qaysilar? LG ko'p. Mana original LG. Mana mi? Mana bu LG'nin to haqiqiy original toza 65 ekran qana nimasi bu 65? 65 ekrandi. Ha, 65 ekran degan 164 sm ekan, ha? Mana nimani ko'rsatdi? Mana $1000 deyishdi, $850 qilib yura olasiz, ha? Mana mana. 245 lirada ekan. Ha, ha. 45 lirada. Aka Samsung bo'lib yopishlar ekan, masalan. O'zbekistonga Samsung bo'lib ketadi. Ha. Samsung bu $137. $137 mana bular, ha? 45 ekran. Ha. Keyingisi V bo'lsa, keyin mishka pul to'ladi. Pultida mishkasi bor. Ha. Galaxy operatorlarining hamma yo'g'i bor. O'z $165. $165. Yaxshi, buni qanaqa bu? Original Konka bu, aka. Konka. Buning narxi qancha? Bu $220. $220 ekan, shu 45 ekran, ha? Buni bu Rossiya eskizi bor ekan. Rossiya eskizi bor, Starway. Bunisi qancha? $240. $240. Aka, telefon nomeringiz? +996. +996.
555 555 15 15 37 37 00 00 alaqa geçib olursan Telegram, WhatsApp hamma yerdə məşhur nömrədə var. Telegram, WhatsApp var ekan. Bemalol alaqa çıxsanız. İndi hazır svet yox ekan. Telefonda nəməsi dağıldıq. Ekan özünüzə alaqa qaçqasılar. Kök polojnu özü Telegramdan nahları bilan ha bemalol təşləb aldı verdi qılarsınız.